Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizdan yana bir tabrik o'rin egallagan. Bugun Bravo jamoasi a'zosi Ahmad Temurovning tavallud topgan kuni. Ahmad Temurov 1991 yil 13 sentyabrda tavallud topgan. Bugun 28 yoshni qarshi oldi. Aktyor, maslahatchi, ssenariy muallifi. Qanday qilib ssenariy muallifi deysizmi? Ajab bo'pti. Qizalog'im, do'stim Hind kabi filmlarda ssenariy muallifilik qilgan, Tosh tabibda esa maslahatchi bo'lgan. Ahmad Temirov ko'p yillar mobaynida Million jamoasi bilan ishladi. Million jamoasi bo'lingandan so'ng esa hozirgi kunda Bravo jamoasida o'z ish faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Shaxsiy hayot haqida Ahmad Temirov hali uylanmagan. Kanalimiz nomidan Ahmad Temirovni tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi, muxlislari baxtiga doimo sog' salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.